İltimos, bolam oyoqqa turishi uchun, tengqurlar qatorida maktabga borishi uchun sizlar ko'magingizga muhtojmiz. Yaxshi bitdan yaxshi bo'lib chiqib ketish, katta bo'lganimda sahobat peshon insonlarga urushqa bitish xohlayman. İnşallah, inşallah, maşallah. O'z yordamingizni ayamaysizlar. Degan umiddamiz. İnşallah. Yaxshi. Assalomu alaykum hamma do'stlar. Sobirjon bilan Sanjarbekka bizni yordamimiz kerak do'stlar. Qo'limizdan kelgancha yordam beraylik. Yaxshi insonlar juda ham ko'p. Duo qilgan, duosi yetadigan insonlar bor. İltimos sizlardan qo'limizdan kelgancha yordam berishlaringizni so'rab qolaman do'stlar. Moliyaviy tomonlama, yo'lmasa duo tomonlama yordam berishlaringizni xohlaymiz do'stlar. Xalqqa onalar murojaat qilishgan Sanjarbek bilan shu ukamiz jiyan qatorida jiyan do'stlar. Shularga yordamimiz kerak do'stlar. Ertaga ertalabdan boshlab yana biz xudo xolasi kechga yana bitta video chiqaramiz deyapmiz. Bo'layotgan rezultatlarni. Bu temada imkoni boricha shu bolachalarimizga yordam kerak. Shu bolachalarimizga pul to'plashimiz kerak. Qo'limizdan kelgancha pul to'playmiz. Ertaga borib biz tanigan yaxshi insonlar bilan insonlarga borib sharoit tushuntiramiz. Sharoit tushuntirib, qo'lingizdan kelsa yordam bering deymiz. Yordam berishsa juda ham xursand bo'lamiz. Xudo xolasi ertadan boshlaymiz. Bugun Sergelidan kecha qaytayotganimizda bu syomkalarda qilganmiz do'stlar. Xudo xolasi xalq duosi bilan xudo xolasi yaxshi bo'ladi degan umiddaman. Shunaqa qiynalgan oqqondan qiynalgan bolachalarga yordam berishga harakat qilishimiz kerak. Bu bizni kasbimizni kasbimizni burchimizni bir sadoqati bo'ladi do'stlar. Yana bundan keyin inshaalloh yaxshi kontentdagi, ya'ni yaxshi hozir to'g'risi mana kimdir to'g'ri tushunyapti, kimdir noto'g'ri tushunayotgan bo'lishi mumkin. To'g'ri, men ham hayajonlanyapman, sababi bu temada kam video qilganim hisobiga dindek qo'rquv bo'lyapti. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo ishimizni oldiga solsin. Sizlar ham duoda turinglar do'stlar. Videoni ko'ringlar, o'tkazmasdan xudo xolasa yaxshi video bo'lgan bo'ldi degan umiddaman. Duo bilan qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman do'stlar. Videomizni boshladik. Assalomu alaykum do'stlar. Barakot o'z kanali hamda O'zdirav kanaliga xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Bundan oldin ham bitta shunaqa proyektlarimiz bo'lardi. Endi bunisi juda ham zaruriyatdan bo'lyapti. Videorolikimizni davomida batafsil ma'lumotlar beriladi. İkita opamiz videoları bitta chiqayotgan sababi bular Toshkentda bitta joyda davolanib, bitta kvartirasi ne'mat qilib turishibdi. Endi arzonroq tushishini, boshqasini hisobini olib do'stlar. Sobirjon bilan Sanjarbekka xohlasa sizlarni videoni ko'rib turgan do'stlarimizni ozroq yordamlang kerak bo'ladi. Hammamizni bizni ko'rayotgan odamlarni misol 95%, 98% yetki musulmonlar ko'ryapti do'stlar. Xohlasa hammamizdan yaxshilik qoladi. Ozroq yordam qilsa zaxiraga oxirat bo'ladi. Qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Endi to'g'risi opalarimizni o'zlarini gaplarini eshitamiz. Opa, o'z biroz xalqdan bir nimangiz bo'lsa gapirib o'tsangiz. Assalomu alaykum, saxovatli mo'min musulmonlar. Biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanidanmiz. 2019 yil Allohning inoyati bilan farzandim o'tkirlik ko'z oqqon kasalligi bilan davolanib kelmoqda. Biz hozirda Toshkent shahridagi onkogematologiyada ximioterapiya kurslarimizni olib bormoqdamiz. Shu farzandimni oyoqqa turib, sog'lom bolalar qatorida o'ynab yurish uchun sizlarga ko'maklaring bizga zarur. Ona uchun hech qaysi farzand kasal bo'lmasin ekan. Farzandini ko'z o'ngida so'lib, og'riqlardan azob chekayotganini ko'rishdan og'ir bo'lmas ekan. Sizlardan iltimos, bizga ko'maklashinglar, imkon qadar yordamlaringizni ayamanglar. Davolanish qancha davom etishi kerak? Biz hozir 1,5 yildan beri ximioterapiya kurslarini davom ettirib kelyapmiz. Oldinda yana 2 yilgi ximioterapiya kurslari bor.
2 yıl davolansan, xudo xolasa, doktorlar nimalari bo'yicha. Endi do'stlar, men o'zim qisqacha nima qilib o'tkazadigan bo'lsam, batta arzon dorilar nima bo'lmayapti. Xullas, sizlardan yordam so'rashga arziydi. Aytishlari bo'yicha bir oyda o'rtacha 10 milliondan oshiqroq pul ketadi. Endi bu bolalarda hozir holatlari yaxshi bo'lib tursa, o'sha 20 million, 30 million atrofida pul ketadi, holatlari yaxshi bo'lib tursa. Endi misol boshqacha bemorliklar bo'lsa ham unga qarab oddiy dorilar olinmaydi bu bolalarga. Shuning uchun kattaroq summa ketadi, do'stlar. Sahovat besha do'stlarimiz ko'p, biz kuzatuvchilarimiz, musulmon do'stlarimiz ko'p. Xudo xolasa e'tiborsiz qoldirmaymiz degan umiddaman. Sanjarbek ukamizni ham shunaqa bemorliklari bor ekan. Bemorliklari bir xil ekanlarini. Opa, siz ham xalqimizga murojaatingiz bo'lsa, qisqacha qilib bir nima qilib o'tsangiz, opa. Assalomu alaykum, sahobat besha, mo'min musulmon, ahli insonlar. O'g'lim Ortiqov Sanjarbek 2011 yil 5 fevralda Jizzax viloyatida tug'ilgan. O'g'lim hozirda Toshkentdagi gematologiya davolanib, oq qon, leykoz, o'tkir leykoz bilan davolanibdi. İltimos bo'lam oyoqqa turishi uchun, tengqurlari qatorida maktabga borishi uchun sizlar ko'magingizga muhtojmiz. Qo'llaringizdan kelsa iltimos shu bo'lam uchun o'z yordamingizni ayamaysiz bilan degan umiddamiz. İnşallah. Yaxshi insonlar ham bor. Qo'limizdan kelgancha yordam berishga harakat qilamiz. Qo'limizdan kelgancha o'sha shu qiz bolalarimizni ayaqqa turishga yordam berishga harakat qilamiz. Do'stlar, qo'llab-quvvatlanglar, sizlardan iltimos. Otalari nima ish qiladilar? Oddiy ishchi. Novochilik qiladilar. Sobirjon otalari. Kerakxonalar. Endi o'sha mehnatchi oilasi, ishchi oila bo'ladi, do'stlar, to'g'risi. Nima deydi? Bunga hammamizga ham ehson so'rashli ham oson narsa emas. Misol uchun oldin shu orqada hozirroq yeri sotiladi, boshqa bo'ladi, uyi sotiladi. Hamma imkoniyat tugagandan keyin bolasi uchun-da odam. Keyin o'sha ehson so'rab boshqa qilinadi-da bu majburlikdan bu narsa. Ona uchun bola, misol ota-ona uchun o'zimiz ham misol ota bo'ldik. Yaqinda shu narsani bilmasdik, mana katta bo'ldi, endi bilyapmiz, ko'rib turganlar ham bee'tibor qoldirmaysizlar degan umiddaman. Misol uchun kirib bo'lib bir kun yotib qolsa ham o'zi ko'nglimizga hech narsa sig'maydi. Bu ikkala bolani ota-onasini holatini tasavvur qilib, do'stlar, ozginadan yig'ilsa biz juda ham ko'pchilikmiz. Kimdir misol 50 rubl, 100 rubl, 1000 rubl ehsoni borlar bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, bee'tibor qoldirmaysizlar degan umiddamiz, do'stlar. Apisaniyada karta nomerlari bo'ladi. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha yordam qilsan, ay shu bolalar hayoqqa turib, boshqa qilib, katta bola bo'lib, ehson qilishsa, boshqa qilishsa, xalqqa yordam qilishib, yordami tegadigan bolalar bo'lib yetishsa, savob albatta borib turadi, do'stlar. Videoroligimizni endi ko'p cho'zmaymiz, boshqa qilmaymiz. Aytib o'tadigan bo'lsam, buni misol o'sha ishlatilayotgan summani, boshqani davomiy videolarini albatta qo'yib boramiz. Xudo xolasa buni ehson so'rab turib, yo'q bo'lib ketadigan, boshqa bo'ladigan narsa emas, do'stlar. Xohlasa. Keyingi videolarda sizlar bilan bu bola yaxshi bo'layotgani yoki bo'lmasa o'sha qilingan ehsonlar joyiga borayotganligi haqidagi videoroliklar bilan ko'rishguncha deb bo'lamiz, azizlar. Sog' bo'linglar, jonlaringizni ehtiyot qilinglar, do'stlar. Nechaga kirdingiz, polvon? Gapiring. 5 yosh. 5 yosh, 5ga kirdingiz. Bog'chaga boryapsizmi? Bog'chaga endi xudo xolasa borasiz, ha? O'ynab kulib, xudo xolasa yugurib chopib, ha? Xudo xolasa Sobirjon katta bola bo'ladilar. Sizchi? Men katta bo'lam, yaxshi. 10 yoshga kirdingiz. 2-sinf bo'ladilarmi, shunaqami? 4-sinf. Ha, 4-sinf. 10 yoshda. 4-sinf bo'ladi. Xo'p. Masa qilib o'ynab yuradilar, xudo xolasa bam, xudo xolasa. Qanaqa vaziyat bo'lyapti? Bizga yana ham to'liqroq ma'lumot bersalar, yana ham yaxshi bo'lardi. Misol lichenialari oyma-oyiga qanaqa summalar ketyapti? Biz ximiya terapiya davrida ko'chgansan, shu vaqt qo'yganmiz. Hozir ikkita kasal birdan bo'lib qolgan.
İşte mesela buradan da. Tuz borunu, biraz da değişken doktorlar. Uşan gelmem kalken, bir çıkın elipiz. Hıdaya, biraz da gamıkta çıkamazsın böyle. Değişken olmaz. Operasiya yo'qda olasa nima bas? Muhtoj bas. Xudo olasa, xudo qul. Xudodan duo qilib so'rasak, shifosini beradi inshaalloh. Shunday bo'lsa. Xudo olasa. Xo'p, siz nima nima bo'lyapti? Hozir ham shu kimyoterapiyalarni olib kelyapmiz. Hozir kunda ahvollari yaxshi. Hozirgi kunda ahvoli Allohga shukr ancha yaxshi. Bularni yaxshi ham yomon ham deb bo'lmaydi. Hozir yaxshi yurgani bilan bir soat, iki saatten keyin holat og'irlashib qolishi ham mumkin. Xudolasa, aziz do'stlar, iltimos sizlardan qo'limizdan kelgancha yordam beraylik. Xudolasa, bir-birimizdan yaxshilik qoladi. Qop ketmaydi, hech qaysi bandaniki, banda bilan bandani o'rtasida qilingan ehson, qarz, boshqa hech narsa qop ketmaydi, xudo xolasa. Hammasini ajrini qiyomatda Parvardigor o'zi yetkazadi. Xohlasa. Yaxshi proyekt boshlaganmiz, xudo xohlasa inshaalloh. Bu boshlanishi bo'ladi. Xudo xohlasa, mana shunaqa qo'ldan kelgan insonga muhtoj desiz ekan, vatandoshlarimiz, mo'min musulmonlar uchun xudo xohlasa xizmatlarda bo'lamiz, do'stlar. Xohlasa. Xalqni dardini olib chiqishga harakat qilamiz. Videoroligimizga yakun yasaymiz joyda, do'stlar. Ko'rishguncha deb qolamiz.